Shu 4 tani sotaman, uyga qaytaman. Mashina bormi? Ha, bor. Nechi pul? 15 ming so'm. Bitta bering. Ha? Marhamat aka, nima qilaysiz bularni? Buni sotaman. Nechta bor bu yoqqa? 5 ta. 5tasini necha pul sotasiz? 50 mingga sotaman. 50 mingga? Ha? 5tasi 15 dan 75. Ha, bering men olaman. Mayli. Aka, bularni uyga yetib ham qurib berasizlarmi? Ha, aka uyga yetib ham qurib beramiz. Uyimiz uzoqda. Qayerga uyingiz? Bera ko'rinmaydi. Aka, O'zbekiston bo'yicha etib ustanovka qilib berish mutlaqo bepul. Bo'pti aka, deb so'rab turib bo'lasan, mayli. Ahmoq. 15 ming so'mdan sotib olib, 10 ming so'mdan sotib ketdi. O'zi buni tagini 8 ming so'm olaydik. 10 ming so'mdan sotib ketdimi? Alo, xo'jayin hammasini sotib berdi. Hammasini sotdingmi? Ha, bir mo'shin sotib berdi. Qayerga turibsan, hozir boraman. Mana Urgutga Mergatchani oldagi yangi masjid o'rniga. Ha, belli, hozir boraman. Bo'pti. Qanday deb sotishni bilmayapman-da.